Bugün O'zbekistonda xorijiy sarmoyadorlar ishtirokida qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Aynan men hozir turgan Tashkent City hududidagi Kongress Hall shular jumlasidan. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xabaringiz bor, 24-chi, 25-chi, 26-chi mart kunlari muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan 56 davlatdan 1,5 mingdan ortiq yirik sarmoyadorlar va yuqori martabali mehmonlar kutilmoqda. Aynan men hozir mana shu turgan zalda bu tadbirda start beriladi. Toshkent xalqaro investitsiya forumi arafasida ommaviy axborot vositalari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Mirzakov hamda investitsiyalar va tashqi savdo vaziri o'rinbosari Azvoitov so'zga chiqdilar.